MTV show, MTV, MTV show, MTV, MTV show, MTV, se znar Belanberga, MTV. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Ulug'bek Halikov to'g'ri aytyapti, MTV show sizlar bilan biz boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni hamma ko'rib turganlar, balkim kimdir xonadonlarida, kimdir shifoxonalarda, kimdir hali ham ishxonada, hammangiz sog' salomatmisiz? Men javoblarni kutyapman. Ha, yo, javob bizga kelmaydi-yu. Uni javob berib bo'lishdi. Agar bizga kelmasa, biz boshlaymiz javob kutmasdan. MTV show efirda, marhamat. MTV show. MTV show. Demak, aziz teletomoshabinlar, agar kimda-kim xabari bo'lmasa, biladiganlar aytsanglar bo'ladi. Biz dasturimizni yangiliklar bilan boshlashga odatlanganmiz, to'g'rimi? Albatta, Mirshakar. Qani, bugun nima yangiliklar olib keldingiz? O'zimizning yurtimizda, dunyoda nima xabarlar? Qayerlarda bo'ldingiz? Nimalarni ko'rdingiz? Ne mo'jiza ko'rdingiz? Ne mo'jiza ko'rdingiz? Demak, birinchi bo'lib abituriyentlarimiz sizlar uchun yangilik. O'zbekistonda 2017-2018 o'quv yilidan boshlab oliy ta'lim muassasasiga to'lov kontrakt pulini oshirilgan stavka bo'yicha qo'shimcha qabulni amalga oshirish yo'lga qo'yiladi. Masalan, tushundingizmi? Tushunmadim. Masalan, tushunarli qilib tushuntirib beramiz hozir. Kirish imtihonlarida o'tish balini to'pla olmagan abituriyentlar, xo'sh, qo'shimcha kontrakt asosida, yangi kontrakt, qo'shimcha to'lov asosida qo'shimcha ochilgan kvotalardan foydalanishlari mumkin. Ya'ni har bir oliy ta'lim muassasasida kerakli miqdorda bo'lgan talabdan kelib chiqqan holda qo'shimcha talabalar uchun joy ajratiladi. Buni davlat komissiyasi hal qiladi. Har bir oliy ta'lim muassasasi nechta qo'shimcha kontrakt asosida odam olishi mumkin. Tushunarli. Va shunda agar siz chiziqdan birinchi bo'lib qolib ketdim degan bo'lsangiz, borun. Azgina 0 ball yetmadi. Va shuna kirib ketardim o'sha 1 ball bo'lganda. Men kirib ketardim, 0 ball yetmadi deydigan bo'lsangiz, o'shalardan boshlab aytaylik 20 ta o'rin ochilgan bo'lsa, 20 ta talaba qabul qilinadi qo'shimcha kontrakt asosida. Agar kimda-kim yo'q, men kelasi yil o'zim topshiraman, byudjetga kiraman desa, bemalol siz yana tayyorlanishingiz mumkin. Siz o'rningizga bitta pastdan yana ko'tariladi tepaga qarab. Hammasi oddiy, tushunarli. Tushunarli. Boshqa qiyin joyi yo'q. Xohlasangiz tayyorlaning, byudjetga kiring, albatta tekinga. Lekin juda ham o'qishingiz mumkin. Juda ham yaxshi sharoit yaratilibdi. Masalan, bir abituriyentlarimiz bor, imkoniyati bor. Masalanda, lekin o'sha bir ball yetmasdan omad yetmay qoladigan insonlarimiz ham bor-ku, masalan. Bemalol to'lab o'qishlari mumkin bo'ladi. Bemalol o'qishingiz mumkin. Ananda bir paytlar bor edi, super kontrakt degan gap. O'shanga o'xshagan narsa. Endi rasman qonuniy bemalol kelib to'lab o'qishingiz mumkin. Bu ham ajoyib imkoniyat menimcha. Demak, biz navbatdagi xabarimizga o'tamiz. Sayyohlik haqidagi xabar. Ana shu masalalar yaxshi masala. Misrdan kelgan yangilik bu bizga, lekin men Buxorodagi sayyohlarni ko'raman, bu narsani bizga ham joriy qilsa bo'ladi degan xayolga ham kelib qoldim. Demak, Misrda sayyohlarni holi joniga qo'ymasdan oling, oling deb tiqishtirib sovg'alar sotuvchi akalarga jarima belgilanibdi endi. Kelasiz, aylanib yuribsiz, aka muncha oling, muncha oling, aka esdalik olib keting, olib keting, olib keting deb tiqishtiraversa, sudga berasiz, jarima to'lar ekan endi. Ana Buxoroda ham bormi shunaqalar? Yo, bor aka, buni qanaqa qilib bekor qilish mumkin? Bu axir bu nima desam sizga, mehr oqibat, vaqtingiz bo'lmasligi mumkin bozorga tushishga. Shu olib keladi. Siz o'sha payt tushunmaysiz sizga bu narsa kerakligini. Ha. Kerak emas deb turasiz. Ular biladi sizga kerak shu narsa. Sizga nima kerakligini ular yaxshiroq biladi. Ular biladi, sizdan ham. Shunaqa qilib xiralik qilib sotadigan sotuvchilarga jarima belgilanibdi. U 3000 dan 10000 funtgacha ekan. Jarima miqdori. Katta summa bu. 165 AQSh dollardan 555 AQSh dollarigacha. Xuddi mana shunaqangi xira sotuvchilar uchun. Bilmadim endi. Misrga boradigan bo'lsak, inobatga olamiz bu narsani. General Motors O'zbekiston haqidagi xabar. Qani? Hozir o'qib beraman, faqat ozgina kutasiz. Kutaman. Navbatingiz kelsa, sizga ham o'qib beraman, aka. Bemalol. Demak, navbatingiz keldi. Tuzilgan shartnomaga asosan avtomobillarni yetkazib berish muddati buzilgan hollarda xaridor GM O'zbekiston aksionerlik jamiyatini mijozlarni qo'llab-quvvatlash markazi call centerga qo'ng'iroq qilib xabar berishi mumkin endi bugundan boshlab. Ishonch telefonlari joriy qilingan 141 77 77 raqamiga telefon qilib, "Oke, mani mashinam qachon chiqadi?" deyishingiz mumkin. Lekin bitta narsasi bor endi Doston aka. Agar shu raqamga qo'ng'iroq qilsangiz, avtoapteka olib
kutib turing, sizning navbatingiz 145-chi edi, masa bo'ldi. Uyog'i ham bor. Hech narsa. Qo'ng'iroqni ham navbat kelishini kutish kerak baribir. To'g'ri. Shunaqa qiyin nima bo'lganda ham, agar mashinangiz kechikayotgan bo'lsa, bemalol telefon qilib, hol-ahvol so'rab qo'yishingiz mumkin. Qayergacha keldi, nimalarni joylashtirishyapti, o'zi yaxshimi, sharoit qilib berishganmi? Xullas qiziq ko'rsangiz bo'ladi mashinangiz kechikayotgan bo'lsa. U demak pul to'lagandan keyin xabar olib tursa bo'ladi, to'g'rimi? Shartnoma olib, shartnoma muddatidan kechikayotgan bo'lsa mashinangiz. Ha, shartnoma muddatidan kechikayotgan bo'lsa. Doston aka, noyabrda mashinangiz chiqadi degan bo'lsa, dekabr kelgan bo'lsa, shartnomadan kechikishi mumkin emas endi. Undan ham kechiksa endi uyat bo'ladi endi. O'zi 3 oylik-ku shartnoma. Xuddi mana shunaqa. Agar uyat bo'lsa, qo'ng'iroq qiling. Xullas, Doston aka, farzandlaringiz bor. Albatta. Katta bo'lishyapti, umrlari uzoq bo'lsin. Xudoga shukr. Bu yog'i mana ozgina qoldi, yoz, yozgi ta'tillar boshlanadi. Albatta. O'ylab ko'rdingizmi, bolalaringizni nima bilan band qilishingiz mumkin? Bolalarimni nima bilan band qilishim mumkin? Endi o'g'lim tennis kortida ochilgan bir anaqa mashqlar qiladigan joy bor, o'sha yerda kamfu gami nimagadir qatnashadi. Aniq bilmayman. Xullas onasi biladi, men boshim qotirganim yo'q, bir joyga boryapti. Uyga kelsam uyda bo'lmaydi. Borib turadi, har yozda boradi. Endi bu yozda ham shu yerga olib boramiz. Qizimizni bilmaymiz hali qayerga berishi, ko'ramiz endi. Ta'til kelsin. Ham hal qilasiz. Ta'til kelsin. Demak, bugungi mehmonlarimizni studiyamizga taklif etamiz. Mehmonlarimiz sportchilar, tekvandochilarimiz. Hozir esa diqqat, uzundan uzoq yutuqlarini o'qib eshittiramiz. Birinchi mehmonimiz O'zbekiston chempionati sovrindori, Qozog'istondagi xalqaro turnir chempioni Murodjonov Sarvar, O'zbekistonning ko'p karra chempioni, Sankt-Peterburgdagi xalqaro chempionat chempioni, Shimoliy Palmir kubogi chempioni Tohirjonov Rashod hamda ularning ustozlari, 3 karra Osiyo chempioni, 2 karra jahon chempionati sovrindori, Yevropa kubogi chempioni, xalqaro toifadagi sport ustasi Nuraliyev Timur, marhamat kutib oling. Marhamat. MTV show, MTV, MTV show, MTV. Demak, Timur aka, siz O'zbekiston ITF federatsiyasida yetakchi murabbiysiz. Sekin, endi tushuntiring bizga, necha yoshdan olasizlar bolalarni, necha yoshdan olib kelishimiz kerak, nimalar bo'lish kerak ularda? Вообще в тхэквондо у нас нет ограничений, с какого возраста можно брать. Так у нас соревнования есть среди детей, среди юниоров, среди взрослых и среди ветеранов. Поэтому карьеру закончить, как, например, в других видах спорта в 35 лет, такого нету. Можно спокойно заниматься 50 лет, 60 лет и спокойно выступать на соревнованиях. Можно все-таки? Да, можно спокойно. Зорко. Ветераны эйн кэтте яшлиги не чьёш мазана? У нас ветераны на Будапеште в 2016 году проходил Кубок мира. 65 лет выступали. Причем по спаррингам, не только по тылям, но и по спаррингам, причем и по силовому разбиванию, это ломание предметов. А если в полный контакт? Нет, у нас в тхэквондо полного контакта нету. Не работает. Да, у нас лайт контакт. Вообще тхэквондо это больше, знаете, чтобы минимально причинить вред спортсмену. Полностью окопированный должен быть, чтобы никаких сотрясений, чтобы старались, чтобы не было. За любые жесткие действия, например, в поведении в спарринге, если соперник какую-нибудь агрессию, если он видно, что он агрессивный, сразу дисквалифицирует. Это неприемлемо здесь. Все правильно. Siz nimaga darrov veteranlardan qiziqdingiz? Hali yoshsiz-ku. Yo'q, endi men qiziqqanimki, faqat yoshlar orasida bunaqa musobaqalar bo'ladi, deb o'ylardim. 65 yoshli anaqalar veteranlar orasida bunaqa bo'ladi deb o'ylamasdim. Hech sparringlarga tushadi deb o'ylamagan ekanman. Bo'lar ekan. Demak, akalar o'tirmaymiz uyda bekor. Bemalol tekvandoga borib shug'ullansak bo'ladi yozda mana. Hop, bizan yigitlar 40 dan oshgandan keyin qayerga ham boraman deb choyxonaga ketyapti-ku hozir. Mana joy bor ekan, boradigan. Borsa bo'lar ekan. Chempionatlar bo'lar ekan, jahon chempionatiga borsangiz bo'ladi. Ana endi keling, nima qilamiz, hammani qiziqtirib ushlab turib dangal so'rab qo'yaveramiz. Shogirdlaringiz haqida. Sarvar hamda Rashod. Necha yosh bilan, necha yoshdan boshlab shug'ullanishni boshlashgan? Xo'p, Rashod siz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Necha yoshdan boshlagansiz tekvando bilan shug'ullanishni? 3 yoshdan. 3 yoshdan. Hozir necha yoshsiz? 9. 6 yil bo'ldi boshlaganingizga. Ha. 3 yoshdan boshlashgan, ko'rdingizmi? Bu bo'yningizdagi hamma medallaringiz o'zingiznikimi?
Xan. To'xtang, siz unaqa savol emas. Mana shu bo'yningizdagi medallaringiz hammasimi yoki yana bormi? Yana bor. Yana bu bo'yningizga sig'ganlar, ha, hozir ko'tara olganingiz. Uyda yana bor, ha? Qolganlari sig'madimi bo'yningizga? Ko'tara olmadingizmi? Ko'tara olmadim, ha? Eng zo'rlarini olib kelganlar. Katta yigit bor. Nechta umumiy medallaringiz? 15-16 ta. 15-16 ta medalingiz bor, ha? Har yil 2-ta 3-tadan olgan ekansiz demak medali. Eng zo'ri, eng o'zingizga yoqadigani qaysi biri? Eng qiyin bo'lgani olish. Rossiyadagi. Rossiyadagi. Qani ko'rsating shunisini. Qaysi edi, ha? Demak, mana shu medalni Rossiyada qiyinchilik bilan qo'lga kiritgansiz. Ha. To'g'rimi? Qiyinchilik bilan emas, tayyorgarlik ko'rib bemalol qo'lga kiritgan. Yo'q, endi siz hozir savolingizda aytdingiz-ku, o'zingiz qiyinchilik bilan rosa bir xolab yutganingiz qaysi deganingiz uchun aytyapman. Mirshakar, qarang, mana 9 yosh yigit O'zbekistonimiz bayrog'ini baralla osmonga ko'tarib 9 yoshdan boshlagan bo'lsa, ertangining bular katta bo'lgandan keyin albatta butun dunyo chempioni bo'lishiga tilakdoshman. Olimpiada chempioni bo'ladi. Timur aka, siz endi bizga batafsil tushuntirib bering. Bu Rossiyadagi qanaqa chempionat bo'lgan? У нас в нашей версии чемпионат Кубок Северного Пальмира открытый, он проходит каждый год. Uh-huh. Вот, на него съезжается больше 9 стран. Вот в этом формате там спарринги, тили, спецтехника, все выступают. Там также выступают дети, юниоры, взрослые. Ветераны. У нас на любом кубке есть ветераны. Если идет чемпионат мира, то уже ветераны не участвуют. Uh-huh. Ветеранам только допускается только Кубок мира. Кубок мира, Кубок Европы. Если чемпионат, кубок, то нет? Да, если чемпионат, это нет. Кубок Азии. Вот у нас будет в этом году проходить вот наше грандиозное событие в августе 2016 года. Будет у нас в августе в Ташкенте проходить открытый Кубок Азии. Где наши, да, у нас будет проходить. Демек, барып тамаша кыламыз, бахра аламыз жанглардан. Демек, тэквондоге ойлавий катнашса болар экен, да, издан башлап то эң яшыгача. 65 лет там вошла, то... Да, вот, например, сейчас Рашот сказал, что с 3 лет начал заниматься. Некоторые думают, что с 3 лет это нереально. Хотя уже на данный момент уже очень много у нас как бы уже развито стало, что, например, в каждом садике сейчас уже есть именно тэквондо, есть ВТФ преподают, ИТФ преподают, то есть как развивающие, такие по 20, по 30 минут, игровое тэквондо. Тоже для детей очень полезно, для координации, для ловкости, для гибкости. Да, уже с самого как бы детства уже энергии много. Уже с самого детства уже занимается. Да, если это игровой, конечно, просто классно будет. Профессионал машкларги, кентялик, вот шумки. Да, уже больше 8 лет, старше 8 лет уже они начинают заниматься по часу. Час 10. Нарли, демек, учёштан, ар ихтималга катыш беру койган яхшы, чунки агар профессионал спорт менен шугулланышыны кайсыр сабаптарга көрө көздөмөткөн болсоңуз дагы, өзүнүн саалыгы үчүн, ровожланышы үчүн жүдө ям пайдалы тэквондо спорт. Энди Сарварбек сизден кетсин. Хош, ассалому алейкум сизге. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Нече жашсыз? 9. 9 жаш. Нече жаштан башлагансыз? 7. 7 жаштан 2 жыл болду башлаганыңызга. 2 жылдан бери шугулланыпсыз. Sizde neçte medaliniz var? 6. 6 ta medaliniz, ha? Sizdagi eng qadrlisi qaysi o'zingizga? Qayerda olgansiz bu medalni? Tushuntirib bering endi tarixini bizga. Qozog'iston kubogi yoki chempionatda yutib olganman. Endi oldinga ham harakat qilib ko'rasizmi? Qozog'istonga bu yil borasizmi yoki kelasi yilmi endi? Rossiyada ham, Qozog'istonda ham boraman. Har ikkalasida xudo xolasa oltin olib kelasiz. Ha. Mashq qilyapsiz. Ha. Tayyorgarlik zo'r. Niyat qilamiz, biz ham kutamiz, umid qilamiz. Faqat oliy o'rinlarni olib yuring. Ustozingiz ko'p urishadilarmi? Ha? Urishtiradilar. Qattiq qo'l bo'lmasa bo'lmaydi-da, baribir sportda. Qattiq qo'l yaxshi turib, qanchalik baquvvat irodani shakllantirishsa, o'shanda zo'r bo'ladi-da. Siz bitta shu Timur akaning qo'llarida tahsil olganmisiz yo boshqalar bilan ham shug'ullanganmisiz, trenerlaringiz? Endi boshqa bitta trener bilan shug'ullanganman. U treneri borib poyiz olib kelgan, Tiburkada o'tganman. Ha. Hozir belbog'ingiz qanaqa? Qoradan bitta oldingi poyiz. Ha, bundan keyin qora olishingiz mumkin, ha? Hozir qizilda qora chiziqli ko'rsatib. Ha. Siz hozir sizda-chi endi, Rashod, sizda qanaqa belbog'? Menda hozir qora poyiz. Qora belbog'ingiz bor-a, hozir. Tengisi endi qanaqa olasiz? Bo'ldi. Bo'ldimi?
Tugatasizmi taekvondoni? Nechinchi dan hozir bilib olasiz? Bir. Birinchi dan. Demak, harakat qilamiz, yana oshirish kerakmi? Sizni qanaqa chempionatlar kutyapti endi? Avgustda Osiyo chempionati bo'ladi. O'shanga tayyorgarlik ko'ryapsiz hozir, a? Ha. Raqibingizni bilasizmi, kimlar bilan tushishingiz kerakligini? Kim bilan tushsam ham yaxshilab tayyorgarlik ko'rilsa bo'ldi, a? Sex vigraymda. Sex vigraym. Bizga farqi yo'q kim kelishini. Biz tayyorgarlik ko'ramiz, bizni tanib kelishaversin. Endi Timur aka qarang, medallarni tushuntirib berishdi. Uni ko'zlari yonib turibdi Sarvarbekni ham. Qachon bizni sparingga qo'yishadi deb, yo'q, sparing qilmaymiz bugun. Nimadir ko'rsatib bera olasizlarmi? Да, они покажут комплексное упражнение, тиль. Хваран тиль покажут, сейчас выйдут. Demak, aziz teletomoshabinlar, hozir biz chempionlarimizdan ko'rgazmali chiqish kutib qolamiz. Marhamat, studiyamiz markaziga taklif etamiz sizlarni. Aziz teletomoshabinlar, siz MTV Show dasturini tomosha qilyapsiz. Agar dasturimiz haqidagi fikr mulohazalaringizni bildirmoqchi bo'lsangiz yoki takliflaringiz bo'lsa, 7070 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qiling, ovozli xabar qoldiring yoki SMS jo'natishingiz ham mumkin. Biz albatta fikringizni inobatga olamiz. Bugungi dasturimiz mehmonlari esa bolalarimizni yoz oylarida nima bilan band qilishimiz mumkinligi haqida ozgina ma'lumot berishga qaror qilganimiz uchun chaqirganmiz. Taekwondo bo'yicha chempionlarimiz, o'zlarining murabbiylari Timur aka bilan. Sizlarga katta rahmat. Tashrifingiz uchun Timur aka. Rahmat aka. Kutib qoling. Shogirdlaringiz soni ko'payib ketishi mumkin. Xush kelibsizlar bizga. Sizga rahmat. Qo'l beringlar. Sizlar bilan gaplashib juda ham mazza qildim. Yangi medallar bilan kutib qolamiz. Jahon chempionatidan oltin medallar bilan. Mirshakar aka, oltin oldim deng, men sizni chaqiraman. Omad sizlarga. Xayr, salomat. Rahmat. Rahmat. Aziz teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Hozir esa yana bir mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz. Bu mehmonimiz sport bilan aloqasi yo'q, lekin hozirgilardan kam narsa ko'rsatmaydi degan umiddamiz. Ular ham sportga yaqin desak, mubolag'a bo'ladi. Sportga yaqin desak ham bo'ladi, xullas. Qiziqtirma qilamiz, to'g'risini aytib qo'ya qolamiz. Zamonaviy raqslar bo'yicha xalqaro tanlov g'olibi, Kamijuz rezidenti Umid Ashurov shogirdlari bilan. Marhamat, kutib oling. Demak, aziz teletomoshabinlar, hozir biz taekwondodan raqsga qaytamiz. Hozir raqs haqida gaplashamiz. Doston aka, agar kliplaringizga kerak bo'lsa, professional raqqoslar Umidni yaxshi tanishlari bor. To'g'ri. Mana shogirdim bor. Biz ataylab hozir Umidjonning shogirdlarini tanishtirmadik. Doston aka, o'zingiz so'rang. Ismingiz va familiyangizni aytib yuborsangiz. Meni ismim va familiyam Ubaydullayev Dostonbek. Ana. Doston Ubaydullayev. Bular familiyadosh va ismdosh menga. Umidjon sizga achkidosh ekanlar. To'g'ri. Umid aka, qarang, siz qayerda yuribsiz? Kamijuz konsert bermay qo'ygandan beri sizni ham ko'rmayapmiz. Nima yangiliklar sizda? Endi yangilik deyolmayman-u, yo'qib ketganim bu, yo'qib ketganim yo'q o'zi. Ichki davlatda edi, Bangkokda edi, nima deganda Toshkentdagi casting bo'lgandi. Vokal bo'yicha, vokalistlar bo'yicha. Endi to'xtang, siz shoshirib qo'ydingiz bizlarni. Biz sizni raqqos deb chaqirdik, qanaqa vokal deydi? So'radingiz-ku, qaraydingizmi? To'g'risini aytibman-da. Nimaga vokal bo'yicha? Nima qildingiz vokal bo'yicha? Endi qanday bo'ldi? Casting bo'ldi, qo'shiq aytdim, o'zbekcha, ruscha, inglizcha, keyin arabchani o'rganmoqchi edim, vaqti bo'lmadi. Qancha vaqt bo'ldingiz endi Bangkokda? Bangkokda bir yarim oy bo'ldi, lekin to'g'risini aytsam, masalan, agar magazinlarda har qadamda konditsioner bo'lmasa, o'zbeklarda yashay olmay ekan. Havosi dim, juda ham dim.
sauna deydi. Shuncha masalan 10 metrga men bormoqchi bo'lsam, tak ko'zlan bir kun oldin ko'zlayman tak. 10 metrgacha 3ta magazin turibdi. Bu magazin kiraman konteynerga. Demak, shuni ochib yugurib u magazinga yuguraman, shu magazin yetib boraman. Odamlar magazin savdo qilyapti. Magazin 10 metrga yetib olyapti. Haqiqatan ham havosi juda ham og'ir. Juda ham dim. Shuncha qaytib keldingiz-ku. Chidadim, oxiri keyin bitta o'zbek edim. Odam haqiqatan o'z davlatini sog'inar ekan. Mas o'zbek tiliga, mana o'zbeklarga zo'r bo'ldim, to'g'risini aytganda-da. Oxiratim, opadan menda bir haftada qaytib kelaman. Labz dedim-da, shu bilan keyingi bekat Chilonzor bo'ldi. Aytmadim. Keyingi bekat Chilonzor. Bir haftada qaytib boranda hali. Xo'sh, raqs haqida gapirib bering endi. Nimaga raqs tanlagansiz? Qanaqa bo'ldi? Endi raqs tanlagan bu birinchi o'rinda mana katta opam turtki bo'ldi. Nima deganda maktab o'qib yurgan paytimizda opam baribir maktabda tadbirlar, bayramlar bo'lganda katta opam chiqib jekson o'ynardi, raqsga qiziqardi. Men uncha raqs emas, men futbolist edim. Keyin qaradim, maktabda yursam emas, men Jekson ukasi. Jekson ukasi. Keyin salgina qaradim, chota avtoritet nima bu? Aytdim, kim uyga kelib opa? Hurmat qilish boshlashyapti. Shunday bo'lgan. Ana gol ura olmaydigan bola zo'r raqsga tushadi. Ketdim. Opa, menga biroz o'rgating dedim-da. Keyin bo'ldi. Qiziqasanmi dedim, men tez olasan, o'rganasan, men bo'ldi tez o'rganaman dedim. Keyin ko'rsatdi, keyin mana shu odam yo'nalishim, aytdim. Yo'q, bu tushunmadingiz, menga ayol kishi kerak emas, erkak kishi raqs desam, aytdi, bu erkak kishi Michael Jackson deydi. Keyin o'sha bet haqiqatdan endi yosh bola farqi yetmaydi, sochi uzun bo'lgandan keyin o'ylaydi-da masalan, farqi yetmaydi. Keyin shundan keyin asta-sekin opamga ko'rib o'rganib, keyin yaqin o'zim improvizatsiya qilib olib ketdim. Opangizdan o'rgangansiz demak. Birinchi ustozim opam va Oyna Jahon, ya'ni televizor. Televizordan qarab o'rgangansiz. Ha, u davrlarda endi nima bo'lgansiz? Voy, unda 4-chi va 3-chi sinf edim-da. 4-chi, 3-chi sinf. Endi masalan, u paytlari DVD degan narsa, flashka narsa bo'lmagan. Videokasseta. Videokasseta bo'lar, videomagnitofon, u videomagnitofon kasseta ham hammaning uyida bo'lmasdi. Ota-onasi bir sanoqli uyda bo'lardi. Shuning uchun bizlar masalan, Jackson bo'lib qolsa, oyim Umid Jackson deb yugurib kelardim-da, ko'rgan ko'rib olardim, eslagan eslab qolaman. Yaqin eslab esimda qolmasa agar, yaqin o'zim to'xtasharim. Tak, bunday qilganmi? Ey, mana bu bo'ladi, olmadim mana bular. Ey, tak improvizatsiya sekin rivojlanib ketdi-da. Bunday qilgandirdi. Ey, mana qasi ham bo'ladi. Bunday qilinmadi, mana qasi qilib boraveramiz. Tushunarli. Bir martada ko'rib, hozirgidek qayta-qayta kompyuterda ko'rib o'rganish yo'q. Bir martada ko'rib, o'shanda yodlasang yodlading. Bo'lmasa endi bir oy kutasan, qachon bu klip ko'rsatishadi. Endi hozir mana raqs san'atini olib boryapsiz. Siz mana sizlarning raqslaringiz qaysi yo'nalishda, nima yo'nalish deyiladi, ismi nima, nima deyiladi? Hozir juda ham anaqalar yo'llari ko'p-ku hozir. Ha. Men demoqchi edim, o'zi bu hamma yo'nalishlar hammasi bittasi, masalan, hozir mana break dance yo'nalishi bor, boshida aylanadigan. Popping bor, bizlar yo'nalishimiz popping bor. Keyin graffiti bor, mana devorlarga chizadi-yu. Chizishlar, keyin skate'ga uchib yuradigan, bular hammasi hip-hop kultura. Hip-hopga kiriladi. Keyin ular pog'onalar bo'linadi keyin. Masalan, bizlarda hip-hopni qaysi yo'nalishi bo'yicha deb aytadi. Masalan, break dance deydi, hip-hop deydi, masalan, graffitilik, bu hammasi bitta kulturasi nimasi? Hip-hop deb nomlanadi. Bizlardagi popping yo'nalishida. O'zim saks yo'nalishlardan dars beraman. Magalsini boshladim, keyin odamga tuzatgandan keyin butun yosh o'rgangandan keyin kamila qilaylik. Odam yana izlanishni xohlay ekan, izlanish yosh bola o'sha. Albatta, albatta. Shuning uchun Jacksonni o'rgandim, plastikani o'rgandim. Keyin kamila qildi, keyin yoshlar nimaga? Ya to'g'risi masalan odamga qoniqmadingiz. Qoniqmaydi odamda masalan. Ko'ra, endi odamni ham har xili bo'ladi, Umidjon. Har xil. Masalan, bir xil insonlar bor, bir narsaga yetishgandan keyin bo'ldi, men hammasini qoyillatib qo'ydim deb qoladi. To'g'ri. Sizga o'xshagan insonlar balki har xil odam bor-da endi. Bir xil insonlar bo'lgandan keyin yana xohlaydi, yana bir narsalarni o'rganish xohlaydi. Bu yaxshi. Nafaqat Umid o'zi o'rganishni xohlaydi, aka, bekorga chaqirmadik. Umid o'rgatishni ham yaxshi ko'radi. O'rganganini o'rgatishni ham yaxshi ko'radi. O'shani aytaman-da. Shogirdlaringiz bilan birorta shogirdingiz olib keling desam, qanaqa qilib birortasini olib boraman, qolgani xafa bo'ladi-ku dedi. Men aytdim, bo'lmasa bittasini tanlang, eng o'yna olmaydiganini olib keling. Eng yaxshi raqsga tushadiganlarni qoldirib keling dedim. Hozirgi kungacha nechta shogirdingiz bor? Shortim juda ham hamma viloyatlarda bor. Buxoro, Navoiy, Zarafshon, Samarqandda ham bor. Endi aytolmayman, masalan, bu shogirdim yaxshi bo'lgan shogirdim bo'lmas. Hamma shogird bir xil men uchun-da. Lekin ko'pincha men qanday, masalan, bolalarni ko'raman. Mana shu bola agar Oyna Jahonga tayyor bo'lsa agar, bo'ldi, sen bugun tayyorsan deyman. Endi qolgani, men olib chiqing senga, yo'q, to'xtab senga vaqt bor deyman. Nima deganda, boshda qanday hozir o'zingni ko'rsatib shoshilib chiqarib qo'ysam, keyinchalik zo'r bo'lsang ham odamlar seni o'sha to'g'ri qabul qilmaydi. Shuning uchun men o'zim bilaman qachon chiqdim. Mana vaqtida menga hech kim aytmagan.
o'rtoq, kim mana efirga chiq, kim mana sahnaga chiq deyman. O'zim qancha olmaga o'kachat ilanib chiqsa maylimi, ana qilsa maylimi deb, shuning uchun bu shu qiyinchilikni shogirdlarim ko'rmasin deyman-da. Shuning uchun bular qiyinchiliksiz ana deb ushlarga turtki beraman, yordam beraman-da. Yaxshi, yaxshi. Bular bo'lsa ko'rmasin, yosh bolalarni ongi ana bo'lmasin. Hozir qiynalib chiqqandan keyin bir xil ko'plar ko'rganman, raqs tashlab ketgan. Foydasi yo'q, bizlarga non yo'q, bir xil aytadi. Ko'plar aytadi, qo'y, nima qilsin, raqs bilan shug'ullanib, tashla deydi-da. Shu odamni hozir ko'rib turibman, o'tirib, manda qorinlar bilan kolayga o'tiribdi-da. Sportga trenovkaga nima qilsam bular qorin yo'qotish kerak, aytdi. Mana deb, raqs kerak narsa, raqs masalan, ham raqs ham o'rganasan, ham ozasan, ham qorin. Mana eng zo'r. Bu qorning bilan nima bu qorin ertaga? Qorin yotsa, odamlar bunday yotsa, u mana bunday qilib yotadi-da. Bo'lmaydi, nagruzka. Siz qanaqa bo'lgan ota-onangizga men raqqos bo'laman degan gap aytganingizda? Oho, tamom. Chunki baribir bu narsaga hamma ham iliq qaramaydi bizda. To'ppa-to'g'ri. Ayniqsa erkak kishiga. Ha, o'g'lim nima katta bo'lsang kim bo'lasan? Raqqos bo'laman. Ha, dadam ketmonni ko'tarib qolib, yo'q, ketib qolmagan bilan shuni. Ha, yo'q, bu bo'lmagani quloqdan ko'p cho'zgan. Shuncha quloqni ikki xil ko'rsatsam, bittasi katta kichikroq. Onam rozi edi, dadam norozi edi. Kamroq ko'proq tortdim. Qanaqa bo'lgan? Qanaqa bo'lsa o'shar, nima degan? To'rlasam dadam bilmagan raqsga tushishimda o'yin bilardi faqat. Keyin dadam bir televizordan ko'rsatib qolishi Samarqand, o'zimiz Samarqand kanali bor. Ko'rib qolishdi, keyin men ayasat, ayam aytib berdi. Ayasat mana o'g'lingga o'xshay ekan mana bola dedi. Voy, darasa bu o'g'lingizku degani, keyin dadam ayam o'ylaganki xursand bo'ladi bo'ylagan. Jon chiqib ketgan. Qani o'g'ling bu yoqqa chaqirdi. Bu nima yaxshimi deb. Endi men o'zim ziyollar oilasida tug'ilganman. Dadam Samarqand davlat universitetining, davlat universitetining ma'naviyat ma'rifat bo'lim boshlig'i bo'lib ishlagan dadam. Oyim pedagogika psixologiya bo'limida o'qituvchi domla oyiman. Qarshi edilar. Oyim mayli, maqsad bolani nima qilmaylik, qarshilik qilmaylik. Buni xohlagan bo'lsa, ha, chiqaversin. Dadam qarshi edi. Keyin qo'y nima qilasan, ruxsat nima qilib qarshi nima edi, xohlamagandi. Keyin birga tadbirlar bo'ldi Samguda. Hamma Samarqand nima talabalar musiqa fakulteti, hamma chiqib ko'riklar ko'rsatma qildi rektorga. Dadamni birinchi qatorga o'tkazishdi. Keyin u yerga chiqib, yana qo'shiq aytib o'ynagandan keyin rektor qarang o'g'lingiz deganiki, eng zo'r chiqish meniki bo'ldi-da. Keyinchalik dadam jim bo'ldi. Ikki kishi aytmaydi-ku, "Ha, zo'r" demaydi. Uje tushunarlar-da. Shundan keyin dadam o'shandan keyin so'kmadilar demoqchi. Shundan keyin gapirmadi. Undan keyin quloqim o'smaydigan bo'ldi-da. Undan har santimetrga kattalar edi. Qarang, uyda gap. Hozir 1000 marta gapirgandan 1 marta ko'rgan afzal, to'g'rimi? Albatta, albatta. Men endi aytmoqchi bo'lib turdim o'sha. Hozir shogirdlaringiz bilan tayyorlab kelgan nomeringiz bor, bilishim bo'yicha. Albatta. Hozir shu nomeringizni taqdim etasiz, biz maza qilib ko'ramiz, kulish kerak bo'lgan joyda kulamiz, hayron qolish kerak bo'lgan joyda hayron ham qolamiz, to'g'rimi? Maza qiladigan joyda maza ham qilamiz. Maza qiladigan joyda maza ham qilamiz. Nima qilish kerak bo'lsa hammasini qilamiz biz ham. Shunda ko'rib o'zingiz tanlaysiz. Tekvandoga berish kerakmi bolangizni, raqsgami yoki boshqa to'garak, boshqa sohaga? Xullas, bolalarni band qilishimiz kerak yozdi. Albatta. Aziz yurtdoshlar, aynan shu lahzalarda ko'rsatuvimizga yakun yasamoqchimiz. Biz sizlarga xayr demaymiz. Aynan keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Do'stonaga xayr demasa ham men baribir xayrlashib qo'yaveraman, chunki kelasi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Umid aka, marhamat, studiyamiz markaziga sizni taklif etamiz. Rahmat. One, two, three.
Bo'g'irsoqmisan? Voy bo'g'irsoq. Bo'g'irsoqjon. Qo'rqma janvar, menman, men bo'laman, akang bo'laman, jongina, menman. Qo'rqma, qo'rqma, aylana. Терминатор болсаң өзіңге, мен негізі черепашкамын. Я! Я!